Odamlar Xitoy mashinasini juda ham yomon ko'rishadi. Zapchasi yo'q, 2 yilga bormasam buzilib ketadi deyshadi. Lekin hozirgi kun kelib, Xitoy deyarli barcha raqobatdoshlarini ortda qoldirmoqda. Xullas, bu China Motors Manodir Abdullayev bugun sizlar bilan Xitoy haqiqiy pul topar mehnatkash mashinasi haqida gaplashamiz. Bugungi obzorimizda Jack M3 Plus. Xo'p, mashinamizning narxini eslatib o'taman. Narxiga arzidim yoki yo'q so'rab o'tirmayman, chunki olgan odam biladi, haydagan odam biladi bu mashina qanaqaligini. 13 noyabrdan 13 dekabrgacha bo'lib o'tadi bu aksiyamiz. Elektromobilimiz bor, Beijing U5 degan. Xohlasanglar xuddi o'sha mashinani olsanglar bo'ladi. Uzunligi uzun. Bu mashinani bemalol B kategoriyali prava bilan haydasanglar ham bo'ladi. ABS tormoz tizimi bor, ABD ya'ni YBD tormoz tizimi ham bor. Haqiqiy mini baslarga o'xshatib, avtobuscha qilib chiqarishgan. 1,5 tonnagacha yukka bemalol ko'tara oladi. Zavod tomonidan katta yana bitta surprizlardan bittasi, podyomlarda turganingizda mashinani eshigi avtomatik tarzda yopilib ketavermaydi. Orqasiga bemalol 7 kishi sig'adi, bu yoqqa yotib ketsa ham bo'ladi. Yozgi issiq kunlarda ham bemalol muzdekkina ketsanglar bo'ladi. Katta 1.8 Atmo dvigatel joylashtirilgan. Like, podpiska bosish unutmanglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Bu mashina haqida unaqa har doimgidek yana ko'p gapirib o'tirmayman. Mashina haqida deyarli hammangiz tushunchaga egasizlar, shunaqa bo'lsa ham sizlarga yana tushunarli qisqacha obzor qilib berishga harakat qilaman. Eslatib o'taman, bu mashinamizda 9 kishilik 1.8 atmosferli motor bilan jihozlangan, undan tashqari komfortlarida ABD ABS tormoz tizimi mavjud. Xo'p, mashinamizning benzin rasxoti uzoq yo'lga 8 litrda, shahar ichida 9 litrda tashkil qiladi. Undan tashqari mashinamizda 131 ta ot kuchi mavjud. Shu aytganimdek, 1.8 atmosferli motor bilan jihozlangan. Agar sizlarni benzin rasxoti qiynavorsa, benzin ko'p pulingizga ketib qotgan bo'lsa, bunga ham bemalol gaz o'rnatsangiz bo'ladi. Hop, gaz o'rnatish uchun mana mana shu pastda gaz servis nomerini yozib qoldiraman. O'sha yerga bemalol murojaat qilib, kafolatlangan holda gaz o'rnatsangiz bo'ladi. Hop, mashinamizning narxini eslatib o'taman, 18500 dollar. Narxiga arzidim yoki yo'q so'rab o'tirmayman, chunki olgan odam biladi, haydagan odam biladi bu mashina qanaqaligini. Undan tashqari kompaniyamiz tomonidan hozir mega aksiya bo'yapti. Aksiyaga qanaqa ishtirok etish mumkin, qanaqa sovrinlar, qanaqa shartlar bo'ladi? Video davomida tushuntirib o'taman. Xo'p, aksiyamizning sharti xuddi shu mashina, ya'ni Jack M3, Jack M4, buni akasi deyiladi. Jack M4 modeliga 9 kishilik, 11 kishilik modellarga 50% dan 100%gacha to'lov qilasizlar va aksiyamiz ishtirokchisiga aylanasizlar. Aksiya ishtirokchisiga aylanganingizdan keyin buguncha sizlar 20-chimi bugun 20 noyabr bo'lsa, boshlanganiga 7 kun bo'libdi mana. 13 noyabrdan 13 dekabrgacha bo'lib o'tadi bu aksiyamiz. Aksiyada qatnashish uchun 50% dan 100%gacha to'lov qilasizlar. Keyin aksiya ishtirokchisiga aylanasizlar. 13 dekabr kuni aksiyaning g'oliblari aniqlanadi. Birinchi o'ringa xuddi shu mashinani M3, M4, 9 kishilik, 11 kishilik yoki bitta elektromobilimiz bor, Beijing U5 degan. Xohlasanglar xuddi o'sha mashinani olsanglar bo'ladi. Birinchi o'ringa. Ikkinchi o'ringa Umra safari. Umra safari xohlasanglar ota-onalar bilan, xohlasanglar o'zingiz borib kelsanglar bo'ladi. 3-chi o'ringa xalajilni, 4-chi o'ringa televizor, 5-chi o'ringa bo'lsa gaz servis tomonidan 5 millionlik voucher taqdim etiladi. Aksiyamiz shunaqa, qisqacha tushuntirib o'tdim. Qatnashib ulguringlar. Xo'p, mashinaga qaytadigan bo'lsak, mashinamizning faralari cheti LED abyolarda burilish chiroqlari galogen qilib o'rnatilgan. Balonlari juda ham shirokiy qilib ishlangan, ko'rishingiz mumkin. Diskalarning razmeri 15 duyumni tashkil etadi. Diskalari ham quyma diska zavod tomonidan taqdim etilgan. Yon ko'zgi oynalarga ko'rishingiz mumkin, bu yerda burilish chiroqlarining dublikatori joylashtirilgan. Mashinamizning o'lchamlariga keladigan bo'lsak, uzunligi 5-11 metr tashkil etadi, ya'ni 5 metr 11 santimetr. Balandligi 1.9, enligi bo'lsa 1.72 metr tashkil etadi. Xo'p, mashinamizni uzunligi uzun, eslatib o'taman yana bir marta, mashinamizni 9 kishilik bemalol ichiga 8 ta odamni sig'dira oladi. 8 plus 1, ya'ni bitta shofyor, ya'ni haydovchi bilan hisoblaganda. Bu mashinani bemalol B kategoriyali prava bilan haydasanglar ham bo'ladi. Mashinamizning orqa tomoni ham juda ham chiroyli qilib ishlangan, ko'rishingiz mumkin. O'sha haqiqiy mini baslarga o'xshatib, avtobuscha qilib chiqarishgan. Bagaj qismiga keladigan bo'lsak, bagaj qismi juda ham keng deya olmayman. Bu asosan turizmga rivojlangan uchun, misol uchun qisqa joydan qisqa joyga olib borganligi uchun unaqa katta joy tashlab ketilmagan. Asosan o'sha portfel, sumkalar qo'yishga joy bor. Lekin bu mashinani odam tashdan tashqari biznes qilish istagida bo'lgan xaridorlar ham xarid qilsa bo'ladi, chunki sedanlarni olib tashab bemalol ichiga katta-katta nima desa bo'ladi, DSP, ya'ni
listlarni bemalol taxlasanglar bo'ladi yoki yuk tashlasanglar ham bo'ladi. Bu mashinamiz 1.5 tonnagacha yukni bemalol ko'tara oladi. Xo'p, orqa tomonida ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 1.8 Atmo dvigatel eslatib turuvchi yozuv va o'zini M3 yozuvi, bu yerda Jack firmasining logosi tushirilgan. Zavod tomonidan katta yana bitta surprizlardan bittasi orqa kuzatuv kamerasi. Orqa kuzatuv kamerasini ham Xitoylik akalarimizga tekinga o'rnatib berishgan. Pastida o'zini yana 4 ta parktroniki ham bor. Mashinamizning orqa tomoni ko'rishingiz mumkin, eshiklari ham juda ham komfortli qilib ishlangan. Ya'ni ochganingizda o'zini o'zi zamok qilib oladi. Podyomlarda turganingizda mashinaning eshigi avtomatik tarzda yopilib ketavermaydi, o'zini o'zi zamok qilib turaveradi mana shunaqa. Buni qachonki yopmoqchi bo'lib bundoq qilsanglar, o'zi yopiladi, bo'lmasa turaveradi. Podyomda turganda ham yopilib ketmaydi. Orqasi juda ham keng, ko'rishingiz mumkin. Mana orqasiga bemalol 7 kishi sig'adi, bu yoqqa yotib ketsa ham bo'ladi. Xo'p, orqada qanaqa komfortlar bor? Yo'lovchilar uchun ko'rishingiz mumkin, bu yerda konditsioner deflektorlari joylashtirilgan, 3 xil pozitsiyada ishlaydi. Yozgi issiq kunlarda ham bemalol muzdekkina ketsanglar bo'ladi. Undan tashqari sidjenalari ham mana ko'rishingiz mumkin. Yuqori sifatli materialdan ishlangan choklari ham alohida ahamiyat berib tikilgan choklari. Yana yo'lovchilarning xavfsizligini o'ylash uchun obligatsiyalar xavfsizlik kamarlari ham bor. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin. USB zaryadlash porti, 2 ta podstakanniklari qo'shimcha joylar ham tashlab ketilgan, akustika sistema, o'zini zavodskoy akustika sistemasi, kolonkalar ham orqada joylashtirilgan. Mashinaning tepa patolog qismi anchagina mashina keng, ko'rishingiz mumkin. Mana bo'yim 1.75 bo'lsa ham, tepada anchagina joy qovotdi. Bu yerda o'zini podsvetkalari i faqat bitta dona qo'yilgan ekan podsvetkasi. Bundan tashqari yana orqada yo'lovchilarga qulaylik yaratish, ya'ni yoshi katta yo'lovchilarga qulaylik yaratish maqsadida mana bunaqa ushab chiqadigan tirg'ovchilari ham bor, bemalol buni ushab chiqsa bo'ladi, chunki mashina anchagina baland, ko'rishingiz mumkin mashinaning balandligini. Bu yoshi katta qariya, ya'ni nuroniy otaxonlarga anchagina noqulaylik tug'dirishi mumkin, o'shaning uchun o'sha noqulaylikni yo'qotish maqsadida mana mashina narsa o'rnatib ketilgan. Bundan tashqari mana sidjenaning orqalarida ham ko'rishingiz mumkin o'zini karmankalari bor, narsa solib ketish uchun. Qo'llingizni olib ketmaslik uchun ham obligatsiyalni mana o'zini podlokotniklari ham qo'yilib ketilgan. Hozir sizlar bilan salon ichiga sayohat qilamiz. Salon ichiga kirishdan oldin sizlardan bitta narsani so'ramoqchi edim. Bu mashinani qanaqa orqa tomoni sizlarga yoqdimi, orqa qatorlari sizlarga qanaqa qulayliklar, qanaqa minuslar ko'rdinglar? Javoblarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Undan tashqari like, podpiska bosishni unutmanglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yinglar. Salon qismiga kirishdan oldin obshivka qismiga alohida ahamiyat beramiz. Obshivka qismi ham to'liq plastik bilan qoplangan, bu yerda qo'shimcha joy, mana bu joy nimaga bilmadim lekin. Bu yerda center zamoklar ham bor. Obligatsiyalar hozir chiqayotgan deyarli 90% mashinalarda center zamok qo'yilyapti. Obligatsiyalar yo'lovchilarning xavfsizligini o'ylangan maqsadda. Bundan tashqari oyna ko'tarib tushiradiganlar ham elektron tizimda ishlangan. Akustika sistemasi o'sha boy aytganimdek o'zini zavodskoy akustika sistema. Chiqarishlar yomon emas. Mashinada Bluetooth bor, bemalol o'zingizlar telefoningizni ulab Apple CarPlay ham mavjud. Salon qismi ham juda ham qulay qilib ishlangan. Haydovchilarimiz uchun anchagina komfort bor bu yerda. Xo'p, birinchi bo'lib tapetka qismidan boshlaymiz. Mashinaning tapetka qismi to'liq plastik, bu yoqam ko'rishingiz mumkin. Bu yerda qo'shimcha joy dokumentlar uchun. Tablosi analitika sifrovoy, ya'ni o'sha sonli elektron emas. Ruli to'liq plastik bilan qoplangan ruli ham. O'rtada faqat signal, hech qanaqa multimedia uchun knopkalar yoki cruise control knopkalari mavjud emas mashinada. Deflektorlari ham juda ham ajoyib qilib ishlangan. O'sha Mercedesni eslatib yuboruvchi deflektorlar qo'yilgan. Xo'p, mashinamizni hozir sizlarga zavodit qilib ko'rsatamiz. Zavodit qilganda, xo'p, tabloda ko'rishingiz mumkin. Pastda yana kichkina elektron tablosi bor. Elektron tablosida necha kilometr yurgani, benzin sarfi va soatda ko'rsatib turadi. O'sha boy aytganimdek, mashinaning benzin sarfi uzoq yo'lga 8 litr, shahar ichida 9 litrni tashkil etadi. Mashinamizda ko'rishingiz mumkin, bu yerda media monitor o'rnatilgan. Bu hozir 2023 restyling desa ham bo'ladi. Chunki bundan oldingi kelayotgan variantlari bunaqa katta monitorda kelmasdi. Kichkina, daj bez monitorkalarda biz o'zimizga qo'shib beramiz. Hozir kelayotgan deyarli barcha
M3 modeldagi mikroavtobuslarimizda shunaqa katta monitor qo'yib beriladi. Bu yerda bemalol Bluetooth deysizlarmi, YouTube deysizlarmi, Apple CarPlay, любой narsani aniq qilsangiz bo'ladi, chunki bu Android monitor hisoblanadi. Xo'p, pastda ko'rishingiz mumkin, bu yerda konditsioner boshqaruvchi, konditsioner pozitsiyasini boshqaruvchi knopkalar joylashtirilgan. I korobka peredachi. Korobka peredachi ham 5 pog'onali, bir-biriga tushishlari juda yumshoq, ko'rishingiz mumkin. Lekin zadnik o'rganinglar-da, zadnik shu boy aytganimdek, mashinada zavodskoy orqa kuzatuv kamerasi mavjud. Orqa kuzatuv kamerasi ham juda ham tiniq tarzda ishlangan. Juda bir katta obzorni bemalol olib beradi. Xuddi shu boy aytganimdek, orqa qatorda ham yo'lovchilarni qulayligini o'ylab padlokotnik qo'yishgan bo'lsa, shoferlarda ham xuddi shunaqa padlokotniki bor. Uzoq yo'lga ketayotganda qo'lni qo'yib olib bemalol qo'lingiz orib ham ketmaydi. Juda qulay qilib ishlashgan mashinani. Bu yerda ko'rishingiz mumkin, kichkina mini bar, ikkita podstakanniki ham bor. I ruchnik, urushni o'tamiz ya'ni. Sidenalari ham xuddi o'sha, ayniqsa shoferlarniki bir sportivniy uslubda ishlangan, spinkalar, ya'ni bellar, umurtqa pog'onalari unaqa og'rib ketmaydi, bemalol o'zingizni qulay his qilib keturasizlar. O'sha boy aytganimdek, mashinani yana sizlarga eslatma tarzida, mana shu kapotni ochib, bu yoni ham krupniy obzor qilib beramiz. Mashinada o'sha boy aytganimdek ABS tormoz tizimi bor, ABD ya'ni YBD tormoz tizimi ham bor. Undan tashqari mashinamizda mana ko'rishingiz mumkin, katta 1.8 Atmo dvigatel joylashtirilgan. Motor ovozi salonni ichiga eshitilmasligi uchun bu tomonlari shumka, ya'ni shuma izolyatsiya qilingan. Mashinaning narxini yana bir marta eslatib o'taman, 18500 dollar. Kunlar ham sovib qoldi, lekin China Motors'da mega aksiya, qaynoq mega aksiya. Aksiyani bilasizlar, hammalarning xabaringlar bor. 13 noyabrdan 13 dekabrgacha bo'ldi. Juda ham ozgina vaqt qoldi. Bugun 20 noyabr. Shu mashina yoki mana ham ko'rib turgan M4 modelidagi mashinaga 50% dan 100% gacha to'lov qilasizlar, aksiya ishtirokchisiga aylanasizlar. 13 dekabr kuni aksiya tugaydi, 20 dekabr kuni e'lon qilinadi. O'shanda sizlar yo shu mashinani, yo shu mashinani yoki bitta elektromobil, undan tashqari qimmatbaho bo'lgan sovg'alar, 5 millionlik voucherlar yutib olishingiz mumkin. Hammalarni sotuv ofislarimizda kutib qolamiz, xarid qilishga shoshilib qolinglar. Xullas, sizlar bilan China Motors, Manodir Abdullayev, keyingi obzorlarda ko'rishguncha, batafsil ma'lumot uchun pastdagi nomerlarga murojaat qilinglar.